Yana, yo turgan vaziyatlar bu. Ya'ni uni urib tashlashyapti, qabul qilishmayapti hech qaysi davrada, maktabda, bog'chada qabul qilishmayapti. Mana bu og'ir vaziyatlar. Yomon urib tashlashyapti, xonani tashlashyapti. Umuman konflikt o'rtoqlari bilan o'ynolmayapti. Mana shunaqa paytda yonib turgan paytlardagina ishlashingiz mumkin bolani o'zi bilan. Qolgan hamma vaqtda u ota-onani aksi. Bola faqat ota-onani aksi. Shuning uchun faqat ota-ona bilan ishlaysiz. Bemalol aytishingiz mumkin. Mijozingizga bolangiz bilan ishlayman, lekin keyin siz bilan ham ishlayman. Bo'lmasa ishlamaymiz, biz kelamiz. Bemalol o'zlarini aytishingiz mumkin. Siz bilan ham ishlasam ishlayman. Chunki bu aks, onani aksi, otani aksi, oiladagi muhitni aksi. U muhit to'g'irlanmasa bola bilan ishlaganligi foydasi yo'q. Hech qanaqasi. Agarda bolani o'rtoqlari qabul qilmayapti, tashlashyapti. Bu nima degani? Nima deb o'ylaysiz? O'ziga ishonch past bolalarni o'rtashishadimi? Nima? Tasavvur qiling, sinfingizda o'qituvchi sinfingizda bolani qabul qilmayapti, urib tashlayapti. O'sha bolani qanaqa kasbda deb ko'ryapsiz? O'zingiz bechora jabrlanuvchi bo'lib qarashga mahkum. Haddan ortiq bolada ko'zsiz qolib ketgan bo'lishi mumkin. Hech kimni mensimay qo'ygan bo'lishi mumkin. Hech kimni mensimay qo'ygan bo'lishi mumkin. Bu bir. I ota-onada shu bolaga nisbatan haddan ortiq sinsiq bo'lish, bog'lanib qolish. Ya'ni u bolani juda ham yuqori darajaga qo'yib yuborilganki, qolgan bolalar pastda, u bola yuqorida. I balans ko'rsatib berish kerak, hamma tengligi. Yuqoriga chiqarib yuborilganda tenglashtirish kerak u. Balans qonuni bo'yicha. Urib yiqitib bo'lsa tenglashtirish kerak. Qonun ketyapti bu yerda. Chalg'itamiz. Qonun orqali yechim topib boraveramiz. Bu vaziyatda ota-ona ishlash kerak qanaqa? Har bitta bolani o'zini bolasidek ko'radigan darajaga mislini chiqarib olish kerak, anglab. Ya'ni o'zini bolasi ham eng zo'r, boshqa bolalar ham eng zo'r. Anglagan holatda shu darajaga chiqarib yuboramiz. Bolalarni hammasini tan oladi ota-ona ham, farzandlar. Ota-ona birinchi qiladi tan olish, qolgan bolalarni tan olish, ularda ham xudoni ko'rish, ularni ham seva olish, ularga mislim anaqa meditatsiyada podarkani berish, ularni ham yaxshi ko'rishini, ularni ham seva olishini meditatsiya orqali hammasini berish boshqa bolalarga. Va bolaga ham xuddi shunday. Ular ham xuddi senday yaxshi bolalar. Unaqa meditatsiya orqali u ham hammasini yaxshi ko'rib, ularni ham tan olib, agar meditatsiyani tushunadigan yoshda bo'lsa-da, ularga ham podarka xayoldan berish mumkin. Agar judayam og'ir vaziyatlar bo'lsa, kritik vaziyatda kirish mumkin, bemalol meditatsiya paytida ona boshqa o'zidan nima deydi, uni o'zini bolasiga qarshi turgan hamma bolalarga mehr berish sifatida meditatsiya orqali emizish, ya'ni sut berish, boshqa bolalarga sut berib chiqish. Ya'ni sut bu dobrota, saqiylik, shedrilik. Sut orqali mehr berish bolani onasi bilan
ta'sir meditatsiya orqali hamma bolaga super chiqadi, mehr berib chiqadi. Oxir vaziyatlarda hammasini qilaverasiz. Bola dars qilmasa, to'polon qilsa, kimdir hisobini bergan edi. Dars qilmaydi, to'polon qiladi bolani. Nima sizlarda bunisi boshqa? Agar shunaqa bo'lsa bola, ya'ni ota-onani aksi. Ota-onani o'zi hech narsa qilishni xohlamaydi. Ya'ni oilani, ota-onani shuni. Ota-onani to'polani, bolani to'polani. Agar bola o'zini o'ldirish bilan kelgan bo'lsa yoningizga, o'ziga nisbatan qasd qilish bilan kelgan bo'lsa, u bilan ishlaysiz, hayotga nisbatan qiziqish uyg'otish bilan ishlaysiz. Bolada hayotga nisbatan qiziqish uyg'otish. Ya'ni aytdik-ku, faqatgina og'ir vaziyatlarda bolani o'zi bilan ishlashingiz mumkin. Ota-onaga taalluqli bo'lmagan vaziyatlar bilan. Bolada deyiliki shunaqa darajada bo'lyaptiki, bolani razborkalarga chaqirishyapti, shunaqa qattiq urushlarni ichiga tushib qolyapti bola, uni qattiq urib ketishyapti, deyiliki balans ketayotgan bo'ladi bu paytda. Ya'ni ota-ona bu bolaga o'ta bog'lanib qoldiki, uni shu darajada bog'lanib qolganligidan bola o'zini shu darajada shunga mos ravishda tutyapti. Uni hamma osmonga ko'tarvordimi, bola o'zini osmonda his qilib boshqalar bilan munosabat bildiryapti. И uni razborkada bosib qo'ymasa boshqachasiga bosib bo'lmaydi. Shunaqa paytda ham ota-ona bilan ishlaysiz. Ya'ni bolaga farz qiling, bolangiz sportga qatnaydi-da, boksga hamma nimagadir qatnaydi, chempion bola. Eng chempion bola bo'lsa ham mayli-yu, lekin 10 ta 20 ta bola kelib o'sha chempion bolani yomon darajada urib tashlashi mumkin. Chunki u chempionligidan qaddan ortiq ko'rdi, so'g'a to'g'ri o'zida. I ota-ona ham uni chempionligi uchun chidaga unga bog'lanib, uni osmon darajasiga ko'tarmoqchi. Xudo darajasiga ko'tarmoqchi. I uni balans qilib tushirish kerak joyiga. O'sha paytda ota-ona ishlaydi. Ya'ni uni bolasi ham chempion. Qolgan hamma bolalar ham chempion. Meditatsiya orqali ularni ham chempion darajasiga ko'taradi, ularga ham medallar iladi, bo'yniga osadi, ularga ham sovg'alar beradi, podarkalar, hamma narsalarni qiladi. Meditatsiya paytida. Yana o'zim qanday bo'lgan vaziyat aytib beruvdim sizlarga. Kanda bo'lgan vaziyat. Haddan ortiq yaxshi ko'rib ketgan edik, uni shunaqangi darajada urishgan. Maydaligidan to 20 yoshigacha mana shunaqa yashagan. I shunaqasiga ko'ndik biz oxiri. Biz bo'ldik, boshqachasiga chiqolmadik vaziyatdan. U paytda bunaqa narsalarni tushunmasdim-da. I nima deganligini tushunmasdi. U haqiqatan sportga qatnardi, eng zo'r bola edi. Maytabda ham eng zo'r bola hamma yaxshi ko'radi va uni eng yomon darajada o'tkazishdi. Urib tashlashlariga rozi bo'ldik oxiri borda, chunki boshqachasiga aralashma, qo'shilma deb turib qo'l bo'lmadi. Boshqachasiga. Ruxsat berganimizdan keyin hozir o'zida anglash ketib, endi hozir umuman
qo'shil mikro bo'l. Nimaga qo'shilmayapsan desa, dubikani ko'rdim-da deydi. Bo'ldi, unda anglash ketdi o'zi, kerak emas degani tushunmayapti. Ya'ni razborka uraversa-chi, masalan, o'g'lim sinfdoshlari bilan ko'pincha bo'ladi, bu ko'pincha ura ekanda. Menga aytdi-yu, pasga aytadi, "Basim, necha yoshda o'qiysiz?" 14 yoshda. 14 yoshda. Bu ko'proq urar ekanda. Xo'sh, shunday ekanmiz. Xuddi shu joyi bor. Так. Ota-onani vaziyati bilan so'radi. Siz ham ota-onani vaziyati bilan so'rasiz. Ya'ni ota-onani munosabati, o'y-xayoli. 14 yoshdan keyin o'zingizni lekin baribir aksentlanish bor. Ota-onam aksent ko'rsatdi, baribir kerak. Agar bola agressiv bo'lsa, hammani urib tishlab tashlasa, ota-onada bolaga poddashka yetmayapti. Poddashka bermayapti. Yoki energetik tarzda urib tashlayapti ota-onam. Qo'l bilan urmasa ham energetik tarzda urib tashlayotgan. Nashiga qaraysiz. Sizni holatingiz bor. Hozir pressingiz necha yoshda nazarda tutib aytasiz? Kichkina bo'lsa 6 yosh. No, 14 yoshgacha ota-onam holat dedik-ku baribir. 14 yoshgacha. 4 yoshgacha faqatgina bola ona orqali qaraydi dunyoga. Onada qanday bo'lsa, onani holati qanday bo'lsa 100% shu oyna orqali qaraydi. Onada qanaqa holat, bolada xuddi shu holat. 100%. Ancha kechdan keyin bolani o'zi biladi. Bolani o'zi bilan ish boramiz. Ungacha bo'lgan vaziyatlarda aloqada ishlashingiz mumkin. Faqatgina ota-onaga bog'liq bo'lmagan vaziyatlari bilan aloqada ishlashingiz mumkin.